Assalomu alaykum. Shukronalik mo'jizalari onlayn treningimizning aziz o'quvchilari, o'suvchi va ulg'ayuvchilari. Bugun sizlar bilan shukronalik darsimizning 18-kuniga ham yetib keldik. Hammaning hayotida sog'lik, daromadlar, munosabatlar va orzulari ro'yobida juda ham zo'r natijalar boshlanib ketgan. Va bugun sizlar bilan shukronalikning sehrli kuchini yana boshqa jabhalarda qo'llab ko'ramiz. Olam sehrli kuchlarga to'la. Bizning aqlimizni o'tkirroq qilishimizni kutmoqda. Edin Phillips, yozuvchi va shoir. Sen haqiqatdan ham uni o'ylasang, shukronalik sening eng yaxshi do'stingga aylanadi. U doim siz uchun ishlaydi va sizga yordam berishga tayyor. Hech qachon pand bermaydi, xafa qilmaydi. Qancha ko'p unga suyansangiz, hayotingizni boyitish uchun shuncha ko'proq harakat qiladi. Har kuni kichik hayotiy muammolar paydo bo'ladi. Ularni hal qilish kerak. Ba'zida muammolaringiz hamma narsaga vaqtingiz yetishmasligida. Sizni sutkada 24 soat vaqtingiz bo'lgani uchun ulgurmaysiz. Va ishdan toliqqan bo'lsangiz, bo'sh vaqt topishni xohlaysiz. Qanday ulgurishni bilmaysiz. Siz uyda bolalarga g'amxo'rlik qilish uchun o'tirasiz, o'zingizni charchab ketgandek his qilasiz. Sizga tanaffus qilishga va qo'llab yuborish uchun mablag' yo'q. Sizda aniq qaror chiqarish kerak bo'lgan muammolarga duch kelsangiz, qaysi tomonga qarab harakat qilishni bilmay qolasiz. Balki biror narsangizni yo'qotgandirsiz. Bor vujudingiz bilan qidirib topib ololmayotgandirsiz. Balki siz yaxshi uy hayvoni yoki enaka qidirayotgandirsiz. Vrachnimi, stomatolognimi, sartaroshnimi qidirayotgandirsiz. Hamma harakatlaringizga qaramay, o'zingizga kerakligini topa olmadingiz. Balki kimdir sizdan nimadir so'ragan, siz esa qanday yo'l tutishni bilmay, noqulay vaziyatga tushib qolgandirsiz. Ishlarning sehrli kuch varag'i sizga kunma-kun kelayotgan, ammo yechimini hozirgi kunda topolmayotgan kichik muammolaringizni yechishga yordam beradi. Siz natijadan hayratga tushasiz. Agar siz minnatdorlikning sehrli kuchi tortishish qonuni bilan birlashtirsangiz, istagan narsangizni istagan vaqtingizda erishishingiz mumkin. Odamlar, sharoit sizning vazifangiz. U xuddi bo'lmagandek minnatdorchilik bildirsangiz, eng kerakligidir. Siz uni eng yaxshi tomonlariga minnatdorchilik bildirasiz. So'ng esa sehrli kuch yuz beraveradi. Bugun siz bajarishingiz ya hal qilishingiz muhim bo'lgan ishlardan iborat ro'yxat tuzing va uni ishlarning sehrli kuch varag'i deb nomlang. Siz ulgurmagan ishlaringiz yoki qilmoqchi bo'lmagan eng katta maydonlarda tortib, kichkinagina hayotiy vaziyatlaringizgacha, global muammolargacha yozishingiz mumkin. Hamma bajarishingiz kerakli bo'lgan hamma vazifalarni yozing. O'z hayotingizda qanday sohasi, qayerda, nima qilishingiz mumkinligi haqida o'ylang. Ro'yxatni yozib bo'lgach, fikringizni jamlab, ularni har bir elementi bajarilib bo'linganligini tasavvur qilib, 3 ta narsa tanlang. Hamma odamlar,
sharoit va voqealar aniq bir tarzda harakatlanib, barchasi hozir hal etilayotganidek tasavvur qiling. Hammasi bajarilgan, hammasi siz uchun hal qilingan. Siz qilingan ishlar evaziga minnatdorlik keltirayotganingizni tasavvur qiling. Har bir ishga xuddi bajarilgandek g'oyat minnatdorlikni his qilib, bir daqiqa vaqt o'tkazing. Tortishish qonuni narsalar o'ziga o'xshashini tortadi deyilishini eslang va o'zingizda bo'lgandek vaziyatga minnatdorchilik bildirsangiz, siz vaziyatni hal qilish uchun kerakli narsani topib olasiz. Muammolarda diqqatni jamlash yanada ko'proq muammolarni keltiradi. Siz muammo uchun emas, hal qilingan vaziyat uchun magnit bo'lishingiz mumkin. Sizda bor yechim uchun minnatdor bo'ling va u ko'proq yechimlarni jalb qiladi. Bu amaliyotni bor kuchini ko'rsatadi. Qizim yo'qotgan katmonning qanday qilib shu amaliyot orqali topgani haqidagi voqeani aytib bermoqchiman. Bir kuni ertalab uning katmoni yo'qolib qoldi. Qayerda ekani yoki o'g'irlatgani haqida tushunchasi yo'q edi. U kechasi ovqatlangan restoraniga, uyga kelgan taksiga, politsiya bo'limiga qo'ng'iroq qildi. Ko'chalarni qidirdi. Hech kim katmonni topib olmabdi. Qizimning katmonida pul kartochkasi, haydovchilik guvohnomasi bor edi. Qayg'urayotgan narsasi yaqinda chet eldan kelgani bois aloqa uchun katmonida hech narsa yo'q edi. Hech qanday umid qolmagandi. Ammo to'siqlarga qaramay, qizim ko'zlarini qattiq yumdi va ongida katmonni qo'lida ushlab turganligini tasavvur qildi. Uning katmonida hamma narsasi qaytib kelganiga shukronalik bildirdi. Kunning qolgan qismida bu haqda o'ylaganida o'sha narsalarni ko'z o'ngiga keltirdi. Kechqurun 100 kilometr narida yashaydigan fermer qo'ng'iroq qildi. U katmonning qizimni uy oldida topib olibdi. Uzoq vaqt o'z egasini izlab topolmagandan keyin jo'nab ketibdi. Dalasiga ketayotganda yana katmon esiga tushib qolibdi va yana egasini topmoqchi bo'libdi. Katmondagi qog'ozlar ichidan qizimning ismi sharifi yozilgan qog'ozni topibdi. Ma'lumotlar byurosidan telefon raqamini olib qo'ng'iroq qilayotgan ekan. 100 kilometr naridan qizimning katmoni bus-butun qaytib keldi. Hammasi shukronalik tufayli. Shukronalikning sehrli kuchi hamma joyda foydali bo'lishi mumkin. Shunday bo'lgani uchun shunday bo'lib qoladi. Lekin bu vaziyatni foydalanishni o'zingiz kashf qilishingiz kerak. Aynan mening hayotimda ham xuddi shunday voqea yuz bergan. Mening qo'l telefonim mashinada qolib ketgan va yo'lda kelayotgandim. O'sha taksichi Toshkentga borib qaytib kelayotganda bu telefonni o'zimga qaytarib bergan. Men esa shukronalik keltirganman. Telefonim xuddi o'zimga qaytib keladigandek tasavvur qilganman. Bunaqa vaziyatlar juda ham ko'p. Ishlaringizga sehrli kuch varaqasi. Birinchi sehrli kuch amaliyotining 1-3 qadamlarini takrorlang. Sizning shukronaligingiz hisoboti. O'zingiz minnatdor bo'lgan 10 ta narsani ro'yxatini tuzing. Nima uchun minnatdor ekanligingizni yozing. Ro'yxatni qayta o'qing va galdagi minnatdorlikni tugatib, shukronalik keltiraman, shukronalik keltiraman, shukronalik keltiraman deng va imkoni boricha
shukronalikni his qiling. Yechish. Ba'zilardan maslahat olish kerak bo'lgan eng muhim muammo yoki yechilmayotgan vaziyat va narsalar ro'yxatini tuzing. Uni ishlarning sehrli kuch varag'i deb nomlang. Ro'yxatdagi 3 ta eng muhimini tanlang va bir marta muammolarni hal qilindi deb o'ylang. Har bir narsaga 1 daqiqa vaqt ajratib, bajarilgandek minnatdorchilik keltiring. Sehrli kuch toshini uyquga yotishdan avval kaftingiz orasiga siqib, kun davomida bo'lgan yaxshi narsalar uchun shukronalik keltiring.